Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, Toshkentga yetmaydigan 1 metrli опалубка miz uklab oldik. 1 metrligimiz arkalari shu holatda. Ustuni holati to'ldirilgan. Va bu yoqda o'qlari. O'qlari ham zo'r holatda chiqarib berganmiz. Российский пруд dan chiqarib berdik akaga. Bitta 0,5 мешалка miz. Опалубка miz narxini 10 million so'mdan, bir mikserimizni 3 million 800 ming so'mdan biz motor qilib berdik. Bir oygacha garantiyalari bor. Va kimgadir shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu yoqda yana bor опалубка larimiz. Bu yoqda yana chiqyapti, kolonnalarimiz yana bor. Bu yoqda tayyorlari ham, hamma hammasidan bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 99 bilan 984 00 40. Bu yoqda yana 1 metrligimiz bo'lyapti.